Sizga Kivo kanalini taqdim etamiz. Shunda siz ham shu videolarni ko'rib like bossangiz, sizga kanalimda 100 mingta bo'lishni xohlayapti. Shuning uchun 100 mingta qo'yaylik. Shuni 100 mingta bo'lsin. 100 mingta ozgina qoldi. Ana 88 ming odami bor. 100 ming odam yetishi kerak. 100 ming odam yetaman deb turibdi bu. Shuning uchun 100 ming deb yozib qo'yibdi bu. Mana 100 ming deb qo'yibdi bu. 100 ming obunachi yig'adi ekan. 100 ming obunachidan keyin u ikkinchi kanalni, Tan degan kanalni ochdi. Ikkinchi kanalni ham ochdi. Bu Tan deganmi bir narsa. Bunisi ikkinchi bo'lsa bo'ladi. Bolalar video sana like bosamiz. Shunaqa qilib video tugadi.